Salom do'stlar, sizlar bilan men Blogfi do'stlar. Bugun biz qamoqdan qochish 2 ni olamiz do'stlar. Ko'p prosmotr yig'gani uchun va bunisida oddiy emas. Bunisida hamma mushakli bo'ladi. Do'stlar, oldingi semiz qamoqxonachi politsiyachidan asar ham qolmagan. Xo'p do'stlar. Semizlashga 1 million Roblox beradi ekan, qara. Qani? Ana, ana, qog'ozi. Voy do'stlar, meni bular qidirishyapti. Do'stlar, qani tez-tez qochamiz do'stlar. Do'stlar, like va obuna esdan chiqmasin. Do'stlar, bizga tashkil ketsak bo'ladi. Xo'p do'stlar. Do'stlar, bu mavzular avvalgisidan ancha qiyin. Ular ham o'tlar o'tib. Do'stlar, oldin Do'stlar, oldingisidan parkurlardan asar ham qolmagan do'stlar. Do'stlar, bulardan ham o'tamiz degan umiddamiz. Siz va like va obunani Yo'q. bossangiz bo'ldi. Yana tugmani bosishni ketmasin. Mana do'stlar, Bu yomon tez yuradi ekan. Avvalgisidan ancha tez yuradi. Do'stlar, biz ko'pchilikimiz qamoqdan qochadiganlar. Do'stlar, bular bizga yetolmaydi desam tushib ketdim. Do'stlar, bunisidan mening omadim kulyapti. O'tyapman do'stlar. Do'stlar, men hojatxonaga kelib qolibman. Yo'q. Albatta, desam do'stlar, bu o'zgargan ekan. Bu yer nima bo'lib ketgan? Do'stlar, men o'tib ketdim. Xo'p do'stlar, u tomonga o'tib borishimiz kerak. Xo'p. Ayb menda emas. Ayb o'yinda. Hoppa. Do'stlar, sizlardan faqat like va obuna kutaman. Bu yerni eslaganlar bormi? Bu yerda. Bu yerni eslaganlar kommentga yozib qo'yinglar do'stlar. Voy, nima edi bu? Toshlar ham o'zgarib ketgan. Va bo'ldi, bo'ldi. Vang. Ya qanday do'stlar? Ma'no qayerda? Xo'p do'stlar, o'tyapman. Bunisidan o'tib ketamiz. Olg'a do'stlar. Voy do'stlar, nima bu? Bu yerda avvalgisida ko'p sotarmiz. Voy do'stlar, ushlab olishdi. Avvalgidan ancha. Baxtki, baxtki. Men aldamchi harakatlarim bilan aldab o'taman. Do'stlar, bu yerni eslaganlar like. Ha do'stlar, o'tib ketdim. Bu yerni eslayapsizmi? Mana do'stlar, unga va chapga yo. Mana do'stlar, oldingi videoni ko'rgan bo'lsangiz, bunda ma'no mantiq yo'q edi. Bu shunchaki uchyapti. O, bu yerda ham kerak. Ha do'stlar. Yo, bu yerga qara, boks kerak. Do'stlar, bu yoqda. Yey. Ertaroq ta'sir qilmas, ayb o'zida. Yana tushunadi bo'lsa. Do'stlar ancha o'zgargan ekan. Do'stlar, bunisida yoramiz. Yo'q. Do'stlar, bu mening aybim. Desam ishonavermanglar, bu mening aybim. O do'stlar, man flashman. Ha do'stlar, mana oxirgi qadamlar va men o'tib oldim. Do'stlar, hamma yoqda reklama do'stlar. Obuna va like esdan chiqmasin. Hop. Bu yerda o'zlari ha. Do'stlar, cho'tta bu oson bo'ldi. Do'stlar, oldingi safar bu yerda men burash esimdan chiqqan edi. Birinchi videoni ko'rgan bo'lsangiz, bunisida men unaqa qilmayman. Qani? Mayli do'stlar, bu ekan. Tak. Yo do'stlar, buni buraydigan narsa yo'q ekan. Xo'p do'stlar, mana birinchisi. Mana ikkinchisi. Tak do'stlar, bu tomondan borsam uchinchisini ham buraymiz. Mana do'stlar, hammasi tayyor. Shunchaki endi yuraversak bo'ldi. O mana bu yerni eslaganlar bitta like. Mana do'stlar, oxirgi damlar. Xo'p, mana o'tib oldik do'stlar. Like va obuna. Ya do'stlar, uzr adashibmiz. Uchar qamoqxonachi degan nom chiqadi menda. Mana do'stlar, kelib oldim. Uchamiz. Mana do'stlar. Do'stlar, bizda oshpazimiz ancha kuchaygan. Oldingi qismda bu yerda biz uni xo'rlab ketgan edik. Bunisida ham shunday bo'ladi. Do'stlar, menga hatto yaqinlasha olgan ham yo'q. Bu easy. Do'stlar, yoramiz. Do'stlar, negadir menda bug bo'lyapti. Ya do'stlar, ushlab oldi. Xo'p do'stlar, hozir uni do'stlar. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Esladim, esladim. Kelishga qo'rqaysanmi? Mana do'stlar, biz uni o'ldirdik. Wow! Ha do'stlar. Voy! Yobbana murod kelibdi. O mana do'stlar. Like va obuna esdan chiqmasin. Men uchaman. Do'stlar, bu ham o'zgargan ekan. Bittada o'tib ketsam like. Bittada o'tib ketsam like. O mana. Like'larni ayamanglar. Obuna va like. Ayamasdan bosinglar. Qiziq emas. Mana do'stlar. Mana do'stlar, qayerda bilaman. Bu yerda narx joyiga otamiz do'stlar. Do'stlar, biz uni yengdik. Tomonga yo bu tomonga. Do'stlar, biz g'alaba qozondik. Biz o'yinni tugatdik. Bo'ldi, tugatdik o'yinni. Birinchi Bu do'stlar negadir qisqa bo'ldi. Voy do'stlar, nima bu? Do'stlar, sizlar uchun men mana shu joyni bitta chiroyli ko'rsatuv. Mana do'stlar, video ham tamom do'stlar. Orqa fon chiroylimi? Do'stlar, obuna va laykni ayamanglar. Mana do'stlar. Yana video chiqishni istasangiz do'stlar, obuna va layk. Sizlar bilan Blokfi bo'ldi.